Hammalarga assalomu alaykum va rahmatulloh, jigarlarim. Nima gaplar, tinchmi? Tinch, biz ham yaxshi. Biz bilan yana bugun Kayzen. Assalomu alaykum, qadrli YouTubedoshlar. Sizlar bilan Sherbola Gaming aytgandek Kaizen va bugun Schedule o'yinimizni ikkinchi qismini yozishga qaror qildik. Mana bugun jigarimiz bilan yalinib yurib chaqirdim, "Kel, запись qilaylik" desam, "Yo'q" deydi. Ey, подписчик lar kutib qoldi deyapman. "Yo'q, bugun запись qilmaymiz" deydi. Talashib tortishib olib kirdim, jigarlar, sizlar uchun mana. Yaxshiyam oldimda guvoh bor, ey. Jigarim, o'zingizdan so'rasak, nima gap o'zingizda? Charchamasdan yuribsiz. Menda, jigarim, hayot go'zal, hayotdan xursandman. Ha, yaxshi. Hayotdan xursand bo'lsangiz bo'ldi, jigarim. Qolgani bir tiyin Hop, deydi. Bizda 18 ta OG Kush bor edi ekan. Hop, клиент topishimiz kerak a hozir biz. Albatta, клиент imiz bo'lsa, zo'r bo'lib ketamiz. Biz hayotimiz gullab yashnab ketadi. Hop, брат, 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 somsa kvadrat. Mana ko'k somsaning. O'zimiz yetishtirganmiz. Даже ismalog'igacha o'zimiz yetishtirganmiz. Bir tatib ko'ringchi, ana yoqdi. Ko'k somsalar zo'r ekan dedi. O'zimiz yopganmiz, jigar. Aytganda o'zimiz yopganmiz deganda. Ha, aytyapman. No, даже ismalog'igacha o'zimiz tashkillaganmiz. Albatta. Qani, opa, bir tatib ko'ringchi. Ko'k somsamizdan. Kvartirani egasiga ham ko'k somsa berib yubordim. Endi kvartirani egasidan o'zimiz pulni olyapsan-da. Да. Sizga ertalab olib borib beraman, aka. Men hozir клиент topishim kerak. Заказ qilib qo'yganmisan urib? Yo'q, заказ qilib yuboring. Men o'zim qo'raman, qo'yur. Ha, bo'ldi, davom. Oma, pulimiz kamdagin. Bitta Yecharamiz hozir. Ikkita заказ qilib turaman-da hozirchalikki. Bir soatda Bu ham kelar. bo'laveradi. Bir soatda kelar ekan. Boing. Hop, 79%. Qani, брат, qalay, ko'k somsa yoqdimi? Ya, tez gap. Yoqmadi? Boring. Kirib keting uyingiz ichiga, onasini yemsa. Yoqmadi deydi, tekin bersam ham. Tekin bersang ham yoqmadi deyishadi odamlar. E, shuni aytaman. Ko'zi ko'r bo'lsin ularni, jigar. Ko'k somsani tekin deyishga. Bir ham ko'k somsani. Nima deysan, jigar, birinchi qismdagidek sal cho'ntak shimon qilamizmi? U ham biror jigar. Militsiya chaqirib qolsa yana xonamizga bekinib olib. Eng qizig'i, eshikni ochib bo'lmaydi. Sen ochib turasan-da yoki men qulagan payt seni qulagan payt men ochib turaman. Ha, boshqa qiladigan ishimiz yo'q, jigar. Shu. Urug' keldi. Hozir ketyapman. Olib kel. Uruqqa. Uyimiz oldida ekan. Ha. Ismaloqda urug'i keldi, Ismaloqda. Albatta. Biz urug'ni sifat buzilmasligi uchun, akalar, har doim yangi urug' olamiz. Yo'q, o'zimiz yetishtiramiz, даже urug'ni ham. Shunaqa. Nimaga? Chunki birinchi, ikkinchi anavlar o'sha dabdalasi chiqib ketadi-da, akalar. O'zimiz misol uchun har safar yangisidan eksak, u boshqacha bo'ladi. To'g'rimi, jigarim? Albatta, albatta. Kelishingda ikkita qum olib kel, tuproq. Уже yopib qo'ydi, yo'q. Yo'q, hali Opa, bir emas. tatib ko'ringchi. Qarab ko'rsin yana. Yana bitta клиент. Sen tuproqni har qil. Tuprog'ini qo'yibdilar. Men клиент topyapman. Sizga nima, ikkita OG Kush 100 dollar, 105 qilib beraman, aka, sizga mayli. Ertalab yetkazib beraman. O'z qo'llarim bilan. Opa, to'xtang. Mana yangi ko'k somsa bugun yetishtirilgan. Bir tatib ko'ringchi. One second. Ew, not that after. Bilgan po'qqizing hali mahsulotga o'rgatib yuboraman. Yalinib so'raysiz hali telefonda. Ha, hali yopmabdi. Ye, Kechdi. Tog'a, unaqa qilmang endi. Sal vaqtroq harakat qilganingda hozir tuproq olib olardik, jigar. Albatta. Militsiyani cho'ntagini shimon qilaymi? Hey, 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 hey. To'xtang, hozir cho'ntagingizda nimangiz bo'lsa shilib olaman. Hali u darajaga Bo'ldi, yetmadik, boraman. jigar. Да. U darajaga yetishimiz uchun hali nechta qovunni pishig'i bor. Keyin birga uxlaymiz, jigar. Ha, meni kirgizmayapti. Ke. Birga uxlaymiz deysanmi? Ha, да. To'xta, bitta klient kelyaptimi? Брат, to'xtang. Bir tatib ko'ringchi. Yoqadimi? Bo'ldi. Хорош, ko'k somsamiz yoqdi. Eshityapti. Endi uxlaymiz. $800 ishla deydi. Hozir men paket olib kelaman, tuproq olib kelaman. Xo'p, men mol tarqatib kelaman. Bo'pti. Kechqurun lekin ekib qo'yganimizda bu hozir o'sib chiqadi jigar. Shakar salapan ham ol. Olaman albatta. Bir 40tacha olaman. Sizga nechta kerak opa? 3 ta ko'k somsami? $30lik chiqdi, ko'proq yetadigani bor edi-yu. Da, o'shandan ol, shkaf ham ol. Shkaf. Da. Kattasidan. Hop, sizga ham 3 ta ko'k somsa. Xitoy restoraniga borib bittasi bilan gaplash deydi. Honyo. Honyo deydimi? Da. Nima qilding? Sotganingni o'zing olib oldingmi? Da. Senga yarashaveradi. Qolganlarga shol qiladi. Albatta, sho'lpillab qoladi. Прикинь, jigarlar o'ziga sotib turib o'zidan qaytarib oldim. Bechora uyga borib chekaman deb qo'ygandi, yeyman deb qo'ygandi. Shuni ham ko'ra olmadingmi? Ha. $800 ga uy deydi. Yo, opa hozir emas. Hozir ozgina puldan problemamiz bor. Men bratga to'lov qilib qo'yay. To'lov qilib qo'y. Hop, 3 ta OG kush. Qarang, brat, 4 ta oling, $200 qilib beraman. Men paketlayapman. Давай, jigar. Делай пакет. Honyo. Bularni gapirish zo'r-a. Da. Voy. Uzr, brat. Bugun endi yangi uyga ko'chib qo'yamiz, a, jigar? Da. Bugungi qismimizda, jigarim. Xudo xohlasa, jigar. Omad aka zo'r tushyapti mana shu o'ynayotgan o'yinimizga. Somsalarimiz tez sotilib tursa, Aytaman, o'ynayotgan o'yinimizga bu hozir gaping zo'r tushyapti-da. Ya inshaalloh. Qani brat, siz cho'ntagingizda nimalar bor? $25 pul bor. Bunday qilamiz, bo'ldi brat, ketavering. Urug'da puli chiqib turibdi har holda cho'ntaklardan. Yaxshi-da. Shuni aytaman mana. Men ham hozir ekib qo'y, men ham cho'ntak shimon qilgani boraman. Albatta, mana mix qilgan narsalar olib kelib qo'yganman men cho'ntaklardan shimon qilib. Mix apparat olib kelish kerak uchun. Matlarni yig'ishtirib tursang o'lasanmi, jigar? Qanday bir порядочный парень bo'lsang o'lasanmi? Musurchaligim to'lib qoldi, o'shanga hozir to'kkan chiqdim. Biz leykamiz qani? Akalar, bu o'yinda mana sher narsa sotib keladi, men ekib beraman bunga. Bu mahsulot yetishtiradi, men qizdiraman. Albatta. Kelishib olgan. Qani brat, siz cho'ntagingizda nimalar bor? Voy! Voy, uryapti! Qoch! To'rtta o'jikush. Aytyapti, mana uryapti deydi-yu. Ha, hozir mana meni uryapti. Mana uryapti meni. Voy! Ey, o'jikush, ey, ana Ismoiloli somsamiz bormi? Bor, uyda bor. Ha, endi yaxshi. 16 ta bor. Hozir ikkita qolgan ekan, 4taga zaka sovibman-da. Yo'q, bor. Bemalol. Ha, mana. Хорош, да ты хорош. Ha, mix qiladigan mana bu faqat uruqqa, voy. 102 qilyapti meni. Qoch. 102 ga berib yubordi. Qoch. Nima qilib yuribdi? Ha, Qochyapman. Onasini emsa 2000 dollar puli bor edi. Qulatmoqchi edim. 2000? 2000 dollar. 2000 dollar. Voy! 2000 dollar a? Да, 2000 прям. Прям. Прям 2000. Voy jigarim, voy jigarim. Ishdan ko'tarilib ketardik. Albatta. Qaysi to'xta, men boraman. Ya bo'ldi, u yo'qolib ketadi bir marta chichib qo'yganingdan keyin. Yo, turadi. Qani, qayerda? Investigating deydi. Senga kelishdimi? Ya, meni hozir yo'qolar, men topisholmay jigar, men zo'r joy topib qo'yganman bekingani. Tommi? Yo, bekka kelisholmaydi. Короче, 15 ta ekan bagli joy. Hop, hozir tovar berib kelayman. Qani, mana unda qancha pul bor ekan? Op, oppa, op, op, oppa. Bittasidan 42 dollar shimon qildim. Hop, opa sizga to'rttamidi? Qani, Oling yana. Sotib yana olmoqchimisan? Qimmatda bu safar. Chek bo'lganmikan? Iye bo'lganmikan? Bo'lishi mumkin ikkita uji go'sht, ko'k somsa. Hop, qatta bo'lasiz, brat, brat. Somsa kvadrat. 1000 dollar pulimiz bor. Ishon, hayotimiz cho'tki bo'lib ketadi. Hop, brat, sizga ikkitamidi? Nima deysan, yangi kvartirani olaymi? Hozircha yetib turibdi-yu. Ja katta оборотga kirmadik hali. 800 dollar ekanda lekin. Kattaga tashlab qo'y, hali emas. Ama. Bila, yana 102 ga berishdi mani. Ya, o'yla, 102 ga qolib yuraver. 200 dollar etdi. A, undan Teshib bir yuz chiqarmidi? ikki tushishingga. Urug' zakaz qilib yuboraymi? Urug'imiz bor, hali pishmadi. Yo'q, ertangilikka-da. Ertangilikka zakaz qilib qo'yaver. So'g'ir dizel ochilibdi. O'shanda zakaz qil, o'shanda. Ikkita undan, ikkitasidan zakaz qilib yubordim so'g'ir dizeldan. 1 soatda tayyor bo'ladi deydi. Bo'ldi, kelsam yozib olaman. 7 ta o'ji kush, brat, nima balo to'y qilyapsizmi? Albatta, bratim to'y qilyapti. 7 ta o'ji kush. Yer tozalab yuribman, bittasini cho'ntagiga shimon qilayotganim militsiya sezib qoladi dedi. Blat. 7 ta o'ji kush olish uchun to'y qilayotgan bo'lish kerak ekamdi, to'g'rimi? Albatta. Prям 7 O'ji kush debman, ko'k somsa. Ha. Ismaloqli somsa. Nima deysan? Da, da, da. Hozir mana jajaqni ham urug'idan zakaz qildik, endi jajaqli somsa ham qilishni boshlaymiz, xudo xohlasa, yo'lga qo'yamiz. Albatta. Ha. Hozir kartoshkamiz endi qachon ochilar ekan, jigar? Kartoshkamiz hali ochilsa kerak. Ana. Ha. O'zgen bezorichi ko'k somsasi nima qilib turib, orqasidan yana o'g'irlab bilan. Da. Hozir shunaqa Chiqmayapti. Xo'p, keldi. Urug'ni olib kelasanmi, olib kelaymi? Olaman, olaman. O, bu san'at asari-yu, san'at asari. Amit akalar yuribdi. Ha, mana pul ketyapti-yu o'zi. 84 dollar. Akaga to'lov qilib kelayman endi. Alberto oyga. Albatta. Ha, bo'lmasa milisaga beraveraman deydi. Yo'q-e. Da. Biz ham aytamiz, urug'ni bizga shu sotganmi? Kajalga kajal deysan-da. Albatta, kajalga kajalmanmi? Tayraram, tayraram. To'tim sani tayrari yo'q. Knock knock. Ya aka, tinchlik. Militsiya oldimga yuribdi, cho'ntagini shimol qilaymikin? O'z cho'ntagini shimol qilmagan bitta milisa qoldi. Aka, uzr. Eshikni och. Qara, qara, eshikni ochib qo'yaman. Bo'ladi, juda qiyin. Och, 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 och. Voy, хорош. Да ты хорош. Ibi! Eshikni ochib ber. Eshikni och. Och. Voy! Surib ber. Narsalaringni qo'yib qo'y. O'ldiringlar. Xursandmisizlar shu bilan? Men pulingni Inasini. Bache, ana. Hurmat qilib. Pulga tegma, marras. Depozit qilib qo'ydim. Voy, dabba, naqd pul ham kerak edi. Yechib beraman. Ne, kartaga tashlab yubordi bu. Somsapas. Men somsa ekanman, ha. Sotgan klientimdan shimon qilib oldim yana. Unda Yo'q, unga sotmaganman hali. 3 ta sotgandim ekan, shimon qilib qo'ydim yengil. Albatta. Hop, qachonga deydi kech paytga, brat. Opa. Qayerda turasiz? Lokatsiyangni ayt, o'zim boraman. Albatta, Unga sotmadim-da hali. Ha, 102 qilib yuborsa, keyin o'z joyi chiqadi, shimon qiladigan. Chiqadi. Shashma. Shashma uka, shashma. Shoshoq bo'lma, shoshoq. Mana buni cho'ntagini shimon qiladi, indamadi. Bunday qarab turib, uka, bu ishing yaxshimidir xolos? Yo, u qiyin, qiyin, juda qiyin. Yo, interesimni chiqarishadi hozirgiga o'xshab. Yoningdagi nima deyapti? Militsiyadan pistolet shimon qilib ko'ring deyapti. Hozir o'zi militsiyamiz chiqyapti, bratishka, jim o'tirib. Ha, militsiyamiz chiqyapti hozir. Yur, uxlaylik. Hozir to'xtab tur, men so'r dizelni ekib qo'yay. Yaxshi. Bir o'rin, bile astag'firullah, emas ekan. Personaj juda bir go'zalda. Ko'z tegmas. Galaboy. Hop, paketlab yuboraymi mana uni jigar? Qo'yar, o'zim paketlayman. Ya, men ham paketlay, men ham paketlay. Qir. Yo'q, ey, какой paket? Tugamiz somsani. Tuk somsani. Mana go'shini solamiz, tugamiz. Go'shini solamiz, tugamiz. Go'shini, go'sht tushib ketdi. Qaytarib tur. Yerga tushmadimi hech kim? Da, broker bilmaganga halol. Ya, 3 soniyada qaytarib olsang hech narsa qilmaydi. 5 soniya, 5 soniya tushmadi, 5. Albatta. 3 soniyada qaytarib olsang hech narsa qilmaydi. 3 soniya qoidasi. Ha. Ha? So'r dizeldan ek. Ekdim. Ekib qo'ydim. Ertalab qo'yding? Ha, ertalab ko'sib qo'yadi. Uxla davay. Bilmayman-da. $2000 deyarli. Street rat. O, avtomatik suv qo'yadigan ochildi jigar. Aynen. Betga emasda, u hozir endi yangi kvartiraga. Ya, sen nima haqiqatan ko'rlar hassasini ko'tarib yuribsan? Ko'rlar haqqi emas bu. Axlat terigani. Bir xil turibdi ashim bilan. Shakar paket olib kelish kerak. Olib kelib qo'ygandim, 10 ta bor yana. Hamma. 10 teng yetmaydi. Bo'ldi, hozir 40 ta olib kelib qo'yaman. Shakar paketi, xamirma, shakar paketi. Go'sht nima soladi? Shakar paketi. Da. Birinchi paketlab turib, keyin tugamizda biz. O'zi o'sha paketlash tugishdi. Da. Men yani avtomatik qirqadigan bilan o'sha paket olib kelaman. Davay, jigar, lekin avtomatik qirqadigandan ham bir hech avtomatik ishlaganini bilmadim-da, onasini emsin. Tezroq qirqar ekan, menimcha. Ha, alhamdulillah. Yara. Knock knock motherfucker. Men bir yangi klientlarni oldiga o'tib kelaychi, to'xta, kontaktlarni ochaylik-da. Sonini ko'paytiradigan bor ekan, olmaymizmi jigar? Yeah, u ana spat tushirib yuboradi jigar, spat. Yo, sonini ko'paytiradigani? Da. Hamma. O'zing bilasan. Ani avtomatik suv quyadigan hali olmadim, yangi uyga olamiz. Давай, давай. To'xtamatdi, yangi klient yuribdi. Shuni man hozir taklif qilib ko'rmoqchiman. Tog'aga men aniq qilib qo'yay, bitta sour dizel, bitta uguz заказ qilib qo'yay. Albatta. Ikkita заказ qilib yubordim. Qani aka, bir yap-yangi ko'k somsa mana hozir tandirdan chiqdi, bir tatib ko'ringchi. Ana, ana, ana. 2 soatda tayyor Yo'qdir. bo'lar ekan. Urug'imiz. Hop, Ikkita заказ qilib qo'ydim. Обед dan keyin yetkazib beraman. Uyga unda ikkita ekadigan olishim kerak men. Yo, bu uyda hali sotib olganimiz yo'q-u. Yo, mana shu anavi uyga deyapman-da, hozir turgan uyimizga. Qani, tatib ko'ringchi opa, yoqadimikan? Nima deysiz? O, ana. Opaga ham ko'k somsamiz yoqdi. Nima, tekinga Opa, ishlab yuraveramiz. Nimaga? Faqat tekinga tarqatyapsan sen somsalarni. Ha, klient ko'paytirish kerak, voy, klient o'rgatish kerak. Ana undan keyin biznes gullab yashnaydi. Ha, sotganlaringni mayli, shimon qilyapsan, u yetadi o'sha. Да. O'zlaridan qaytib sekin shimon qilib olyapman-u. Shuni aytaman ham. Uyda 16 ta sour dizel bor. E, assalom tog'alar, assalom. Qo'ling ko'ksingda yursin u tog'alarni ko'rganingda. Opa, qarang. Yap yangi ko'k somsa bor, bir tatib ko'ringchi. Qora yo bankdan plyus yo bankdan plyus. Bo'lishi mumkin. O, ana opa ham yangi klient ko'k somsaga. Albatta. Брат, sizda nima bor? Брат, брат. Somsa kvadrat. E, urug'ga yetadi. Urug'imiz hali kelmabdi. Hop, opa, qani siz ham bir tatib ko'ringchi. Let me try, let me try. O, ana. Ko'k somsangiz zo'r ekan, tabiiy dedi. Kech tushguncha bitta ekaman, kech tushgandan keyin yana bitta ekaman. To'xta, заказ keldi. A, yo'q, Urug'imiz keldi. Yudrop urug' kelibdi. Hozir olaman. To'xta, menga kim kerak? Bet pen deydi. Uyimiz oldiga ketdi. Shu yo'ldan to'g'ri. Sher, Ha? 35 dollar, 3 35 uyimiz dollar. oldiga qo'yib ketibdi urug'ni ham. E, joni sog' bo'lsin jigarimi. Prям eshik taqlatib berib ketib qo'ya qolyapti-da. Hop. 3 ta oji kush. Обед dan keyin. Hop, sizga nima, брат? 5 ta nixuo. 5 ta ham olardim. To'y qilishyapti shekilli jigar. To'xta, hozir 5, 8, 10 osiga nechta edi? 4 ta, 12 ta. Yana 4 ta tekinga tarqatsam bo'ladi degani bu. Yo, uzr, 4 taga ham klient kelib qoldi. Prям 4 taga ham klient kelib qoldi. Да. Issig'ida sotaveramiz. Albatta. Да. Tovar tarqatamiz egalariga. Ko'k somsalar bor, брат, брат, somsa kvadrat, top toza ko'k somsalar, yap yangi o'zimizga yetishtirganmiz. Inasini emsin, ishonchli. Eng muhimi ishonchli. Yesanglar o'lmaysizlar. Да. Deb aldaymiz a jigar. Bir minut. Hop. Sizga nechta? To'rtta. To'rtta uchi go'sht. Assalomu alaykum, брат. Sizga 5 tami? Qani opa, cho'ntagingizda nima bor ekan? 3 dollaringiz bor ekan opa, sal ko'proq pul olib yursangiz bo'lmaydimi? Ana cho'ntagida, La. ana cho'ntagida 3 dollar bor ekan. O'g'irlashim yozilmaydi. Mana buni cho'ntagida kola bor. Kolani o'zim sotib olaveraman, sotib olaveraman. Hop, endi kutamiz. Oji kushimiz yo'q aka hozir. Ming bor uzr. Kimdir 7 dona qolgan, uni ham egasi bor. Kimdir view view qilib yuribdi. Kim ekan, jigar? Vibu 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 vibu. Hasan Uy. Miguel keldi. Viu, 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 viu. Hasan Miguel. Kvartirani ovorish lekin variant edi bir tarafdan. Ertaga sen olib qo'y, bugun ko'chamiz. Men ikkita ekadigan olib olaman. Ikkita urug' ekadigan bor. Oldingmi o'sha pastdagi uyimizni? Yo'q hali. Oboraymi unda? Yo'q. O'zim olaman hozir, naqdga olinadi u. Hop. Ikkita klientga berib kelsam hozir. Yuk somsasini. Men zo'r yechim topdim aka. Nima? Fasad qilasan? Zo'r. O'zingni bosing. Yo'q, yo'qot, yo'qot, yo'qot. Aka. Yo, to'xtab tur. Sen anavi Green Crack'dan tayyorlaganmiding? Sour Diesel'dan? Uyda bor. Nechta bor? 16 ta bor. Brat, qarang. Sizga boshqacha mahsulot bor. Dim yomonidan bor. Kech paytga olib borib beraman. Dim yaman, dim. Yerni nari burchagidan zakaz qilibdi, kim bo'lsa ham. A. Sekin bilmaganlikka olib ketamiz endi. Bittadan. Yo, brat, bizda bitta sotilmaydi, lekin ming bor uzr. Donali sotilmaydi. Kamida ikkita olishingiz kerak bizdan olish uchun. Bizda toza mahsulot hammasi. Qoch, Kaizen, uni quvlayapti meni. Militsiya tekshiryapti-yu mani. Vaqti yo'q endi. Nima? Da, tovar qolmadi. Mana buni ur. Ko'tar. Musorga tashlab yuboramiz. Oz. Ustiga tashlab yuboradi, pul beradi. Yur. Och musor paketni. Hozir ochaman. Oldingmi sen? Och, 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 och. Ololmading? Buklanmay o'la. Menda ham bug bo'lib qoldi, eng qizig'i sher. Voy, voy, voy. Menda ham bug bo'ldi qizig'i. Sour Diesel. Eshigimiz sayda yotibdi. Menda. Sour Dieselga zakaz kelibdi. Mana brat to'z. Sorik 8 tami brat sizga? Oliyani. Oji ko'sh deydi. Apa Sour Diesel bor xohlasangiz. 4 ta olsangiz, mayli sotaman. Qachonga deydi. Kech paytga, конечно. Qayerda bo'lasiz siz endi? Urug' puruqlarimiz bormi ish qilib? Urug'imiz bitta-bitta bor. Bor, bitta-bittadan ekindi. Milisalar bo'qiyaptimi basketbolni poliyada? Katta o'ynamoqchidirda. Ha, prям dubinka bilan, ha? Albatta. Ya, просто ko'tarib yuribman. Mana bu yerda hozir ekkanim bor, ekilmagani bor. Sig'maydi bu trash bakka. Ne, nimaga? Mana bir lampochka bizga kerak emas, jigar. Yo'q. Kerak emas demoqchiman men ham, kerak emas demoqchiman. Oho! Ey, akasiga yasadi. Bitta bor ekan. Avval, avval, avval. Urushga zo'r. Ay, ay, uzr, uzr, uzr. Milisa bor ekan. Mana oyoq tagida o'ralashib jonga tegdi. Bir chekkaga surib qo'yapti. 5 ta OG kuz sotgandim-ku, hali bittasiga. Aha. Oldimda yurgan ekan, uxlatib oldim. Albatta, bizga yarashadi, jigar. Ye, qani ishni. Qani opa, olingchi, puldan cho'zing. Voch, 215 плюс yana 50 dollar bonuslari bilan. Nimani? Yo'q, hozir emas. Mana bu yerda sherigi. Yana. Urma meni. Chakov, chakov, chakov. Urma, hozir urg'u dabdalasi chiqadi. Nima edi? Sen menga ishon. O'la, uyimiz qayerda endi? Ya top. Isqirtni otib yubor tashqariga. Sen ham Ammo eshikda jonim. turibdi. Da. Men ko'chaga chiqarib qo'ydim, men qiziq bo'lsin deb. Hammasini o'ldirib, aka, pastning ichiga yig'inglar. Urug'lar turibdimi ish qilib? Hı? Urug'lar turibdimi? Albatta turibdi. Shakar paket bormi yo olgach kelasan? Bor. Apparatda 20 ta bor, и yo'g'dan bor. Hop, Qochib tur, somsani kesib urug'ni qo'yib chiqamiz. qo'y, qochib tur. Ko'k somsani qo'yib qo'y, ko'kni. Hozir paketlayapman. Voy bala, menga tuproq kerak edi. Da, kallang ishlamasa shuda. Albatta. Tog'a yopmadimikan? O'zi hali beri yopmadi tog'a. Yopmasdan avval Bilib borib bo'lmaydi. Bilib bo'lmaydi. Yana заказ keldi-yu, ko'k somsa. Nimayam ana Ismoiloli deb so'rashmayapti. Ha, ulgurdim ishon, ulgurdim. Eplading. Epladim. Молодец. Молодец. Молодец, Hop. молодец. 3 ta oji go'sht jigar 150 dollar bo'ladi uchtasi. Ertalab olib borib beraman aka, xudo xohlasa. 3 ta oji go'sht 155 dollar. Ma, bu opa o'zini bilib normal narxga so'rayapti. Yo, брат, qarang, oji go'sht emas, sizga sovur dizeldan tavsiya qilaman. No way deydi. Mayli, брат, o'zingiz bilasiz, bu yangi mahsulot deydi zo'ridan. Sovur dizel 50 dan sotuvga qo'yamiz. Bitta-bitta o'zimizni mukofotlaymizmi, nima deng jigar? Yo'q, hali emas. Ishimiz yaxshi bo'lib ketsin keyin. Tayraram, tayraram. Uxlaylik. To'xtab tur, suv quyib olay mana bularga. Ertalab Yonma yo'q. Ertalabgacha o'sib qoladi jigar. Ha, nima deysan-da? Qanday? Tayraram, tayraram. Et tutum sana kayrariraram ram daradam dam. Давай, endi uxlaymiz. Sleep. Sleep. O 2000. Yaxshi. O ana Mix Station ochildi. Albatta. Endi yangi uyda ol sen. Bugun ko'chamiz. Ha, hozir klientlarga berib kerak tovarlarini. Axir men bu yoqda aniq turaman. Hop, uy olish kerakmi? Mhm. Hop, oparingga qaravering. Opa! Uyda emasmi deyman-a? Taqillasam ham chiqmadi cho'ta. Apparat zo'r tarafi nima ekan? Ikkitani ham bitta ovuraverar ekan. Da. 3 ta ismaloli somsa endi anavi nima jajali berib kelish kerak. Jajali. Da. Go'shtli Jajali bilasan-a? Go'shtli Yo, yarim bo'lsa go'sht- kerak. Go'shtlikni keyin tayyorlaymiz. Ana Green Purple bor edi-yu. Da. Ana sirlilarni endi hozir mix qilaman. Bitta-bitta qarang nima chiqarkan ulardan. Bitta-bitta. Opa to'xting. Klientlarga berib ko'rasan jigar. Hop, 800 dollar roziman opa, mana oldim jigar, yap-yangi uy. Yaxshi, men hozir ko'chaman bu uyga. Oy oy oy, kengligini qarang ichkarini. Tepadagi uyimizmi? Da. Unda uyga Oy borsam, oy oy. hamma narsani bir boshida o'zim chiroyli paradga qilaman-da. Albatta. Bizga bu kerak, bu kerak. Tak. Ichida paketi bor ekan. Bu kerak. Hop. Man bir ikkita tekinga tarqataymikin, nima demading? So, anandami? Jag'jag'danmi? Ha, yo, jag'jag' emas, anavi. Ismaloqlikdan. Ne xonada ye? Ha? Bitta bo'lsa ham klient. Ya jag'jag'dan tarqatarkanmi, Ismaloqlik kam ekan. Albatta. Ana bu isqirimdi. Chichqaq. Ham mono emasmi? Yo'q. Aytib. Free sample opoq. Bitta mana totib ko'ring, yap-yangi nav. Give me one second. Men yangi uyga ko'chyapman, anaqa qilsa, aytib qo'y. Yo'q, yoqmadi deydi. Tekin bersang ham yoqmadi deydi bu eshaklar. Marras, Eshak. to'xta. Uncle amaki telefon qilyapti. Uncle Nelson. Eshak nonko'rdi ular, jigar, nonko'r. Hop, rich, friendly, to'xta, bu qayerda endi bu? Nima deydi? Rich, friendly, relationship status which Chloe, loving or bad. Nima degani edi u? Я не знаю, братан. Odamlar ham noshukur. Shuni ayt, jigar. Enasini yemsin. Biz o'rtog'im gap bor-u, bilasanmi? Yaxshilik qilma eshakka, eshak ichar to'shakka degan. Albatta. Hop, brat, sizga nima? O, mana jag'jag'likda ham yoqtiradiganlar bor ekan-u. Albatta. Obeddan keyin yetkazib beraman. Endi men ana olaman, mix apparat olaman и avtomatik suv quyadigan olaman. Ming bor uzr. Hazillashdim aka, hazillashdim, hazillashdim. Achchig'ingiz kelmasin, jon aka. Ha, prank qilyapti odam bu Ishanvolda aka. Yo'q. Da. Hop, mana 8 ta jajali sotilyapti, xudo xolasa. Hop, hop. Skate olaylik, jigar. Ol, ol. Sotib yurishingga qulay bo'ladi. 500 dollar ekan. Ko'zing Ey, ko'radi. onasini emsin. Oldingmi? Ha. Ko'zing ko'r bo'ladi, ammo deyishimga qarab o'tirmadi, yovordi-yu. Oy. Akalar, sizlar o'ylayotgan bo'lishinglar mumkin, bular bir 15 yillik qadrdon o'rtog'i deb adashasizlar. Albatta, kecha tanishganmiz biz. Tanishganimizga endi 1-2 oy. Kecha obeddan keyin tanishganmiz. Lekin biz gaplashishimiz olam. Yo'q, короче akalar, bu bilan tanishib qolishimiz qanday bo'ldi qaranglar. Ko'chada ketayotgandim men. Pagiga borgandim Toshkentga, onasini emsan. Yangi yo'lda ishim bor edi, o'tsam jigarim anaqa non tilanib o'tirgan ekan. Yur, seni o'zim odam qilaman deb APga borib kompyuter olib berib, mana YouTuber qilyapman machchani. Yo'q-ma-yo. Albatta. Bilsang bilarsan. Ko'tarilib ketsam shunaqa yolg'on gapiraman-da, jigar. Da, da, da. Ko'z tegmasin. Ya, ko'tarilib ketsam shunaqa yolg'on gapiraman degancha. Yo'q, skate kayf bu, ha? Maza qilib yuribsanmi? Davrimda maza qilib yurib, uchib yur. Maza qilib somsa tarqatyapman. Yaxshi, jigar. Sizga nima, brat, ikkita o'q go'sht qarang, brat. Ikkita o'q go'sht emas, 3ta so'g'ir dizelim qolgan. 165 dollar qilib beraman. Qayerga olib borish kerak? Supreme Pizzeria deydi. Pizzaxona orqasida bo'lar ekan. Yo'q. Dim yomon bo'libdi-ku. Ketibdimi? Da. Hop, assalom tog'a, assalom. 3ta so'g'ir dizel mana. Xo'p. Yangi uydamisan sen? Albatta. Oy oy oy. Oy oy oy. Kelishingda anavi mix qiladigan apparat bilan paket olib kel. Qum. Nechta paket? Mix qiladigan hali olmadingmi? Endi uyga endi ko'chib bo'ldim. Ha, maylida. Depozit qilib yuboraylik. Ha, bo'ldi, qo'y, o'zim olib kelayotganman endi. Uyimiz oldida endi. Ha, bo'laver. Hop, to'rtta sug'ur dizel deydi. Aka qarang, sug'ur dizel jajali qolmadi-da. Ha, ismaloqli bor. To'rtta. Aka olib borish kerak jigarim. Biz bitta Pekkan, mix apparat yonimda. olamiz. Yonimizda ekan. Bundan ikkita olamiz. Hop, Bundan hop, hop. bitta olamiz. Ikkita o'ji go'sht. Brat qarang, oxiri qolgan 3 ta kechki bozor. Bundan 60 ta olamiz. Arzon qilib beraman kechki bozor aka. Do'konni yopyapmiz уже. To'rtta o'ji go'sht. Opa, kech qoldingiz, tovar qolmadi uzr. Somsalar sotilib ketdi. Uyda bor atak. Yo, sotildi. Mayli, sotilibdi. Sen menga ishon, sotildi. Sotilibdi, jigarlar, sotilibdi. Ha, sotildi akalar, tugadi. Bizga urug' kerak edi aytgancha. Urug' zakaz qilib qo'y. Unga to'lov ham qilish kerak. Pulimiz bor-u. Hozir men to'lov qilib olayda. To'lov qilib qo'yganda sразу urug' zakaz qilib qo'y. Okey. Chunki hozir bizga shu narsa kerak-da. Hozir to'lov qilib ikkita-ikkitadan urug' zakaz qilib yuboraman. Ismoil bilan jag'jag' to'rig'idan. Kechqurun ekib qo'yamiz-da. Ha. Hop, Albertoga qarang. Bizga o, green crate ham ochilibdi. Endi uchta-uchtadan zakaz qil. Yo, ikkita-ikkitadan mana zakaz qildim. Ha, ikkita-ikkitadan zakaz qil, ana bo'ldi. Bo'ladi. Bo'ram jigar. Bo'radi. Qo'y, qani bir ichkarini ko'rayish turqtarovatini. Hozir Yomon. Paqirim bo'shatib kerak. Paqirim to'lib ketdi. Qattiq-ku, ha? Albatta. Men joylashtiraman, qattiq bo'lmaydimi? Tayraram, tayraram. Yo, opa, uzr, bugun yopildik. Ish vaqtimiz tugadi. To nechiga deyapti, keladi deyapti. Bilmayman. Yayın falan Soat necha bo'ldi? 6 da uxlaverasizlar deyapti. Ikkita mix ani qo'raman men jigar. Ikkita mixmi? Ko'p, uyon aka. Uning uchun paketlanmagan bo'lishi kerak. Paketdan ochdim jigar. Yo, uni o'zing xohlaganingcha moslashtirsang bo'ladi-da. Chekvanchi bitta. Yo, hozir ko'k somsa yegim yo'q. Ketmaydi hozir. U darajaga yetganimiz yo'q hali. Paketlangan bo'lsa mix qilib bo'lmaydi jigar, xabaring bor-a? Nima ekan? Paketlangan bo'lsa mix qilib bo'lmaydi. Men hozir nima qildim? Paketdan yechib olding походу. Albatta. Turarkansan jigar. Qani berchi. Hozir to'xtab tur, to'xta. Ikkinchisini ham qo'yib olay. Ber. Ber. Tada Mametga qo'ydim mana. Ertalab. Mametga qo'ydim. Men orqadagi shkafga qo'ydim. Qani bismillah. California fuel deydi. California yog'i. Sinkrek Qani. qildim. Yo'qmi? Kuldirib qo'yar ekan, bu kuldiradiganidan ekan jigar. Bu anaqa. Voy, onasini emsin. Bu dalnisi yonib qoldi-yu buni. Menda ham shunaqa bo'ldi jigar. Rahmat. Bo'lmasa bugunga yetadi, ha? 45 minut bo'pti. Albatta jigarim, albatta. Albatta video sizlarga yoqqan bo'lsa, kommentariyada fikringlarni yozib, ha? Albatta, hamma yozib qo'ysin. Likelar bosib, mana kayzini so'kib yozsanglar ham bo'laveradi, behijolat. Yozsanglar bo'ldi. She'rni ham bir so'kib basharangga, oyog'ingga deb so'ksanglar ham bemalol bo'ladi, jigarlar. Albatta, akalar. Hammanglarga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.